Ada, Svetga kecha 72 ming to'lab olganman. Ha bo'ldi unda, hammaga bo'lib yubor. Sen, men, onang, kelin, uka. Bir 14 mingdan tushyapti. Ukamni ham qo'shyapsizmi? Endi 11 yosh-ku. Menga ham bo'lasizmi? Hali men ishlamayman-ku edi. Bolam meni bag'ri toshdi bo'ylayapsanmi? To'lamaysan. Hozircha 18 ga chiqqandan keyin to'laysan hammasini. Mana yozib qo'yganman. 1 yoshingda pistolet olib berdim. Pamperslarning hammasi bor. Ukam, seni yoshligingdan mas'uliyatli bo'lishni o'rgatyaptilar. Bundan faxrlangan. Adajon, uzr. Har doim shunaqa hisob kitob qilasizlarmi? Hisob kitobli oila ayrilmas. Sizni ham internet, gaz, svetga qo'shib qo'ydim. Har oyi boshida yechib olaman. O'zi qanaqa tarifda yurasizlar? Xotin, bizda hamma narsa tartibli. Bitta odam to'laydi, butun oila ishlatadi. Misol uchun onamga seriallar. Menga yakshanba kunga sport dasturlari. Menga multfilmlar. Sen YouTube'da pishirishni o'rganasan. Mani bo'lsa quloqim tinch. Beeline oila tarifining ichida setanta bor, kinom bor. Даже bepul bilan komissiyasiz pul qilsam bo'ladi. Eng muhimi, endi hech kim megabaytim tugab qoldi deb yig'lamaydi. Chunki pulini men to'layman. Zato oy oxirida yig'ib olaman. Pensam chiqsa, tuxum, non, choy, shakardan qazim yopib qo'shib kerak ekan-da. Adam oldingi oy internetga ham to'lamagan, shuni yozmabsiz, yozing. Ha bo'l. Internet chekmagan-ku men bolam. Qanaqasiga ishlatmaysiz? Necha isli bo'lmalari? Necha isli emas, ada har kun ishlatasiz. Yozasiz-ku menga internet. Ko'rgan bo'lsam, bir marta nima turli ko'rgandirman. Bir marta emas, ko'p ko'rasiz. Men ovozini ham eshitaman.